Assalomu alaykum. Biror bir programmani ustanovka qilib turgan paytingizda sizdan yes no, ya'ni da niyat deb so'ragan paytini eslaysizmi? Biror bir o'yinni ustanovka qilib turgan paytingizda ikkita narsa chiqadi. Ha yo'q yoki da niyat, yes no degan narsa. Siz o'sha paytda siz yo yes deb bosasiz yoki no ni bosasiz, kerak bo'lsa bosasiz. Xuddi shu narsa biror narsani o'chirib turgan paytingizda ham sizdan so'raydi. Va shuni orqa tarafini bugun ko'rib chiqamiz. Buni oti bizda if degan kod bo'ladi. If bizda agar ma'nosini bildiradi. Ya'ni agar klient, ya'ni agar kompyuterda o'tirgan odam user yes tugmasini bossa o'chirib tasha, no tugmasini bossa o'chirma degan ma'noda. Nima deb turganimni tushunyapsizlar? Menimcha eslinga keldi o'sha narsa. Xo'p, bugun shuni o'tamiz. Tekst va redaktorlarni ochinglar, men yozishni boshladim. O'ylaymanki, ochgansizlar. Siz ushbu dasturni Linuxda ishlatganlar juda yaxshi biladi. Terminalda, mana ko'pincha terminalda ishlaganlar biladiki, yes no degan nima chiqadi? Yoki y harfini yoki ha harfini bosing degan ma'noda. Men prosta hozir oddiyroq bo'lishligi uchun hamma narsani o'zbekchaga tarjima qilib nima qilyapman? O'zi ko'pchilik ingliz tilida yozadi, men o'zbekcha qilyapman, shuni tezroq tushunishlik uchun. H degan ma'no, y yo'q degan ma'no. Siz ushbu dasturni o'chirmoqchimisiz? Hop, tayyor. Dasturni ishga tushirib ko'ramiz. Ruby if ana dasturimiz ishlayapti, faqat betta bizga выбор bergan yo'q. Dastur ishga tushib, сразу yopilyapti. Dastur tekst redaktorimizga qaytamiz va bizda hozir savol berganligi uchun savol o'zgaruvchisini ochishim kerakman. Men uni nomini s, ya'ni savol kalimasidan s harfini olib qolaman. Chunki savol deb yozyapman, chunki o'zi 9-darsdamiz. Bilishlik kerak, qisqaroq qilib yozishlikda. Gets chomp to s. Kim mana bu narsalarni tushunmay turgan bo'lsa, gets darsligimiz, chomp to s darsliklarimizni o'tib chiqsin. 8, 7, 6, 5, 4 shu darslarda bo'lish kerak, o'sha yerda ko'rsinglar bo'ladi. Programmani yana bir marta ishga tushiraman. Programma yopilmadi, kursor mega tiqib turibdi. Bizdan kutyapti nima yozishligimizni. Любой narsa yozishimizdan qat'iy nazar programma qabul qiladi va programma ishdan chiqadi. Ya'ni to'xtaydi. Programmadan chiqib ketdi. Xo'p, endi asosiy darsimizning mazmuniga kelamiz. If. If o'zbekchada agar degan ma'noni bildiradi. Agar deyapmiz, s yuqoridagi s ga kiritilgan biror o'sha user, o'sha kompyuterda qo'l ishlatib turgan odam h harfini bossa, mana ya'ni s yuqoridagi s mana bu s, xuddi shu s h harfiga to'g'ri kelsa, ya'ni user h harfini bossa deyapti. Mana u operator hisoblanadi, bittali emas, ikkitali. Ya'ni S-imiz H harfiga to'g'ri kelsa, ya'ni H harfini bossa user, natija shu chiqsin. Dastur o'chirildi. And if deb yopamiz, hozir programmamiz qaysidir ma'noda tayyor. Chala tayyor, lekin pashti tayyor. Hop, programmani ishga tushiramiz. Siz ushbu dasturni o'chirmoqchimisiz? H harfini bosaman. Dastur o'chirildi. Programma. Tasavvur qilinglar, bu hozir orqa tarafi bo'lganligi uchun biroz sizlarga Linux ishlatmaganlar uchun biroz g'alati tuyulishligi mumkin. Chunki ko'pincha odamlar interfeys bilan, hali dizaynini chiroyli yes no oynaqalari bilan, de alohida oynalar bilan chiqadi. Ko'nikib qolganmiz biz. Bu aslida orqa tarafi bo'lishani. Tushuntirdimmi? Unga hozir programmalar mana bunday uslublarda yoziladi. Shunga o'xshagan uslublarda keyin interfeys vid beriladi unga.
Tushunarli bo'ldimi? Endi bu yerda bizda faqat H harfi qo'yildi. Qachonki H harfini bossak, ya'ni H degan roziligimizni kiritishimiz bilan dastur o'chirildi degan natija chiqyapti. Lekin Y harfi yo'q. Qaytamiz. Agar tushunarli bo'ldi. If nima ekan? Agar degan ma'noni bildiradi. Tushunarlimi? Endi keyingisiga o'tamiz. Bitta hozir Y harfini chiqarishlik uchun biz else qo'shimchasidan foydalanamiz. Else nima ma'noni bildiradi? Else bizda yoki-ni, masalan, agar h-ni yozsa, dastur o'childi degan so'z chiqsin. Yo bo'lmasam, h-ni o'rniga boshqa narsani yozsa, mana bu chiqsin degan ma'noda ishlatiladi. Tushunarlimi? A plan bo'lmasa, B plan bo'lsin deganga o'xshagan. Yana bitta narsani eslatib qo'y, men maytda ikkita teng ishlatyapman, tepada bitta teng ishlatdim. Bu operator, bu ham operator. Ikkitali holati mana bunaqa holatlarda ishlatiladi. Mana hozir ishlatib turgan holatimiz bor, ikkitali. Tushunarlimi? Xo'p, yozamiz. Bu ifga oid bo'lgan temada hali ko'p ishlaymiz. Men bu bitta dars emas, yana ishlayman. Ifga yana takomillashtiraveraman programmani borgan sari ifga oid bo'lgan programmani takomillashtiraveraman, chtob sizlarni miyalingga o'tirsin, qulay bo'lsin, o'zbekcha bo'lsin, ya'ni tushunarli bo'lsin qisqasi. Davom etamiz. Y harfini bosaman. Endi programmamizni o'chirmoqchi edik, lekin yarim yo'lda o'chirgimiz kelmay qoldi. Bildikki, qanaqadir ishimiz bor, bu programma bilan hali ishlaymiz yoki biror bir albatta tipida dasturni o'chirmoqchimiz deganda uniga boshqa narsa ham yozsa bo'laveradi. O'zingiz xohlagan narsangizni yozavering. Ushbu rasmni o'chirmoqchimisiz, ushbu faylni o'chirmoqchimisiz? Ya'ni dunyo qarashingizni bitta narsadan 5-6 ta narsada foydalanadigan nimada kelishlik uchun men har xil narsani sizlarga aytib o'tkazyapman. Chunki to'g'rimiz bo'lmaslik kerak, xuddi shu narsadan xuddi shu narsa bo'lar ekan deb o'ylamanglar. Boshqacha o'ylanglar, ya'ni bir narsaga to'g'rilar tarafdan qarashni ham o'rganishlaring kerak. Tushunarlimi? Davom etamiz. Puts. Dastur o'chirilmadi. Yoki ish bekor qilindi. Ba'zi bir narsalarni o'zbekchada ko'rganimizda bizga g'alati tuyulishligi mumkin. Chunki biz yoshligimizdan rus tilida yoki ingliz tilida kompyuter ishlatganligimiz uchun bizga biroz g'alati tuyulishligi mumkin haqiqatan. Ya'ni milliy o'zimiz tiliga o'girilgan paytda biroz g'alati ko'rinadi o'shanga. Lekin baribir men o'zbekchaga o'girib o'tishligimning sababi tezroq qabul qilishligi uchun, dasturlashdi, tezroq qabul qilishligi uchun. Qaytarib-qaytarib gapiryapman. Chunki ko'pincha darslarda ko'ryapman, ingliz tilida ketyapti ko'p narsalar. O'shanga biroz o'rganish oson bo'lishi uchun o'zbekcha qildim. Tushunarli bo'ldi. Demak, birinchi A plan o'xshamasa, ya'ni user kompyuterda o'tirgan odam H harfini emas, Y harfini bossa, bu natija chiqsin. Agar H harfini bossa, bu natija chiqsin. Tushunarlimi? Programmani sarayt qildim, ishga tushiryapman. Ishga tushiramiz, Ruby. Siz ushbu dasturni o'chirmoqchimisiz? Biz bundan oldin H ni bosgan edik, endi Y ni bosamiz. Dastur o'chirilmadi. Tushunarlimi? Qaytaraman. Endi H harfini bosaman. Dastur o'chirildi. Sizlarga uyga vazifa xuddi shuni dasturni siz ushbu dasturni o'chirmoqchimisiz emas. Siz ushbu dasturni o'rnatish niyatingiz bormi yoki o'rnatmoqchimisiz deb qo'yinglar. Bitta qilib ko'ringlar. Keyin ikkinchi variantini qilib ko'ringlar. Unda bu rasmni o'chirmoqchimisiz yoki buni siz bu yerga nusxa qilib ko'chirmoqchimisiz. Shu narsalarni har xil variantda qilib, saxranit qilib, bitta papkaga 2ta, 3ta, 4ta fayl qilinglar. Bittasi kirganda rasmni o'chirishni so'rasin, bittasi kirganda programmani ustanovka qilishni so'rasin, bittasi kirganda o'chirishni so'rasin. Shunaqadan 5-6 ta narsa qilinglar. Bitta narsa qilib, oson ekan deb turib, tap qo'yib qo'ymanglar. Xotira shuna narsaki, ba'zida bitta narsani tezda qabul qiladi, oson ekan deysiz-da, buni qilalaman deb shuni chiqib ketaverasiz. Shu bilan ikkinchi safar o'tirganingizda uje sizdan chiqib bo'ladi. Ya'ni shuna narsa ham bo'ladi demoqchiman. Tushunarli bo'ldimi? Bundan keyingi darsimizda yana if haqida bo'ladi. Yana qo'shib ketaveraman. Ifni takomillashtirib boraveramiz. Uyga vazifani eslab qoldilaringmi? Xuddi shu zadaniyadan savollari boshqacha
kalimalarini ham boshqacha qilib nima qilinglar. Men yaqinda silkalarni tashayman har bitta nimani tagiga, videoning tagiga, o'sha silkaga kirib Rubida, Rubi haqida Telegramda kanal yo guruh ochamiz, o'sha yerda muhokama qilamiz, gaplashib keyingi darslar qana bo'ladi, keyin fikr almashamiz. Hatto u guruhda hech kim o'zini domladek his qilmaydi, ya'ni hamma biror narsa ixtiro qilishga harakat qiladi i ya'ni fikr almashamiz. Xuddi hali ba'zi bir o'qishlar bor, u domlasiz bo'ladi. Hamma ba'zida ustozlar shogirdlaridan o'rganadi ba'zi bir narsani, ba'zida ustozlar shogirdlariga biror narsa o'rgatadi. Ya'ni bir-biri bilan fikr almashilgan paytda ham shogirdlarda, o'quvchilarda yangi ideyalar paydo bo'ladi, o'rtaga tashlanadi, muhokama qilinadi. Shuna qilib o'rganamiz. Hozircha bugungi darsimiz bu edi. Keyingi darsda ko'rishguncha.